Assalamu alaikum. Mənim ismim Timur. Fəmiləm Suyunov. Hemofiliya diagnozum var. 6 aylığımda kəsəl olub qoyan mən. Şu qaşı oyuna oturup, labımın tigini yırtıp olgan mən. Qan toxtamagan, şəkərəm qoyuşkan. Hər doktor skor ilə yəm çakırışkan, ulu yəm çünməgan. Şu poliklinikada məşitki varışdı. Katartaldığı hematologiyaya. O işte kap geliş, tut demir, 10 gün çöğattım. Kasal bo'lib o'sha qon to'xtatgan, shu kriolani qilgan o'sha payt faktorlar bo'lmasdi. Kriolardi. O'sha kriolani olib to'xtatishgandan keyin doktorlar yechishdi. Agar uyga borganingizdan keyin ko'karishlar yoki oyog'i ishib qoladigan bo'lsa, olib kelasiz deyishdi. Shunaqa gemofiliya kasali bor deyishdi. Shu aytganida uyga bordik. Men yosh bola yurganini bari yiqilib ko'tiga o'tiradi. Shu ko'kli orqali ko'karishni boshlagan. Şundan keyin bo'ldi. Keldi, mana shu yerda yo'g'i kasal bo'lib, 1 yildan keyin ukam tug'ildi. Ukam ham ukam boshini yorib qo'ydi menimcha. Ko'chada o'ynayotganini uni сразу olib borib tekshirtirmadi dedi. Shu boshini yorgandan keyin olib borsa, unda ham mana shunaqa diagnoz chiqdi. Va kasal bo'lib. Shuning hozirgacha mana shunaqa yotamiz. Har yil men oyoq qo'lni ishadi. Bu ham haligi deformatsiya bo'lib qolgan uju. O'zgarishlar bor suyaklarda. Bukilishi qiyin. Mana oyog'im to'g'ri bo'lmaydi mana. Faktorlar olganmiz, mana endi faktorlar kelishni boshladi. Tomondan yaxshilagan. Faktor olsak bir sutka sog'lom bo'lib yuramiz edi. U faktor nima u? Zavoddan ishlab chiqariladi-da, o'sha qonni quyultirib beradigan narsa. Bir sutka sog'lom bo'lib yuramiz mana. Oldingi mudorini sizga o'xshab sog'lommiz. Bir sutkadan keyin ta'siri tugaydimi bo'ldi, yana o'sha gemofilik bo'lamiz dedi. U faqat bir sutkaga yetadi. Bir sutka endi har xil bordi, u haligi yedinitsasiga qarab. 12 soatligi bor, o'sha bir sutka ta'sir qiladigani bor. Qancha yedinitsa baland bo'lsa, shu kuchi balandroq bo'ladi, ta'sir qilishi ham ko'proq bo'ladi. O'sha bir yoshingizda o'sha yo'q, unaqa narsalar yo'q edi u payt. O'sha paytda faqat kriyo o'sha odamning qonidan olinadi u. Saru narsa bo'ladi, o'sha u 8 soat ta'sir qiladi. Ham kam bo'lardi o'sha payt. Shuning uchun faktor bo'lmaganiga mana shunaqa oyoqlarimizni qishuv bo'lib, o'sha qon ishgandan keyin qatqadir yo'q bo'lishi kerak-ku. Suyak o'ziga shim oladi-da, keyin tish to'kiladi, mana shunaqa qilib o'sha suyaklar ham to'kiladi-da, keyin yurganingizda mana shunaqa deformatsiya bo'ladi-da. Men hozir 31 ga to'lganman, o'sha 8-inchi faktor degan narsa bor. Odam organizmida nechtadir faktor bo'ladi ekanda, bizda mana shu 8-inchi faktor yetishmaydi, o'sha qonni quyultirib beradigan narsa bo'ladi. O'sha davlat tomonidan Rossiyalarda, Qozog'istonlarda ularda zavodi bor, qurib berishgan o'sha zavodini, zavoddan chiqadi u narsa. Bizaga mana gumanitarniy qilib, keyin davlatimizda ham sotib olishadi u dorini bizaga. U dorilarni hozirmi olamiz, hozir yoshlar uni oyoqlari zo'r, yaxshi ishlaydi, yurganini ham bilmaydi. Zanikini olmaganimizda, yoshligimizda mana shunaqa bo'lib, deformatsiya bo'lib ketgan. Dorilar yaxshi. Olib turamiz shu dorilarni. Hozir sizlarga og'ir ish qilish mumkinmi? Yo'q, og'ir ishlar nagruzka bo'lmaydi-da, nagruzka bo'lsa, sustavlarda tomirlar bo'ladi, o'sha yorilsa, bo'ldi, gematoma bo'lib ishib ketadi, o'sha og'riq beradi bizaga. Iloji bo'lsa, nagruzka qilmay, bir joyda o'tirib, ko'p yosh bolalar ham maktabga ham chiqa olmaydi. Oyoq og'rib qolsa, bir oylab, ikki oylab uyda yotadi-da. Endi maktabga chiqqandan ham kech qolib ketadi. Ular sinfdoshlar o'tayotgan narsani ular kech qoladi, shu maktabga ham bormay qo'yadi. Polni uyda o'tirib qoladigan bo'ladi-da, ota-onasi ham ehtiyot qiladi-da, endi ko'chaga chiqarmaydi. Shu uyda o'tirib bashshaligi, yoshligi uyda o'tadi-da. Shunaqa. Siz o'sha gemofiliya kasalligini bir yoshingizda sizni aqlingiz hali kirmagan. O'sha qaysi necha yoshda bilgansiz shuna kasallikni? Endi shu yoshligimdan tug'ilganimdan bo'lganiga men endi katta bo'lganimni hammada shunaqa bo'ladi deb o'ylab ota-onam tushuntirishganda o'zingni ehtiyot qilib yurgan. Pichoq-michoq umuman yaqinlashtirmagan, chunki kesib olsa ham qon to'xtatish qiyin-da. Yoki bog'lab siqib, yoki tikish kerak, undan keyin to'xtaydi. Hozir mana faktorlar bor, endi uyda turadi, mana shunaqa urib olsangiz ham сразу joyida qolsangiz bo'ldi. Sog'lom bo'lasiz, hech qat ishmaydi. Qon kesib olsangiz ham сразу to'xtaydi.
kichkinaligimizda mana shunaqa endi kech solardi, tish oldirish muammo bo'lardi. Shundan hozir ana fiksa qo'ydirganman, to'kilib bo'lgan tishlar o'sha. Sal qonasa ham tish tozalamay ehtiyot qilib yurardi. Tishi ham dabdalasi chiqib ketardi, mana shunaqa qonab turardi. Qon suyuqligidan. Bir xonali uyda yashardik-da biz Domrotda. İşte bir xonali edik, ikki ukam bor. Mendan keyingisi u ham kasal, mendagi kichkina ukam 18 yosh kichkina. Xudoga shukr sog'lom tug'ildi. Shu qanchadir yil o'tsa sog'lom tug'iladi ekan, ukam sog'lom tug'ildi. 3 kishi bo'lib, 3 kishi ota-ona, men 5 kishi keyin uylangandan keyin ayolimni ham olib keldim, bir xonaga sig'maganimizdan shu hokimiyatga chiqib yurardim. Hokimiyatga ham o'shda ham tug'ilmay o'chirtib turdim. Tug'ildan keyin saylov bo'lib yangi prezidentimizga keldi, o'shanda tezlashib Sergelidan uy berishdi, yangi domladan. Uni ham lekin 50 million to'lab berdi hokimiyat, qolganini o'zing to'laysan dedi. O'zim to'lab yurman, pensiya qilib, o'zim ham ishlayman. Sham bizaga endi og'ir ish mumkin emas bo'lmaganiga, shu o'tirib ishlaydigan call centerda ishlayman. Telefonga javob berib, o'shdan ozgina oylik olaman, endi kredit to'lab yurman. Kichkina ukam, mendan keyingisi u haligi ishlaydi, dastavkada. Matiz bor. Arendaga olgan o'shani ham dastavkada ishlaydi. Pensiyasi qancha? Pensiya 620 ming. 62-chi guruh nogironligiga 620 ming olaman. Shu pensiya. Og'ir ish qilish mumkin emas. Og'ir ish mumkin emas mana. Ishga ham chiqardi mana. Mana shunaqa sotuvchiligi yoki boshqa joylarga ishga chiqqanimni endi yo'g'i olib qolsa uyda yotib qolasiz, sendan dorini olsangiz ham baribir oyog'ini bosa olmaysiz-da, chiqa olmaysiz. Ishxonaga telefon qilib chiqa olmayman. Bugun oyog'im olib qoldi desam, ular ham bir marta, ikki marta xo'p deydi, keyin kam qo'y boshqa ish qidirgan deb ish tomondan ham mana shunaqa tomondan qiynalardi ularga. Shu tomondan. Mani o'zimga kelsa, agar mana shu uy tomondan hozir to'g'risi qiynalib turman, o'g'lim ham bor. O'g'lim ham uzr buyruq xudosi, maktabga chiqadi. Maktabda ham katta bo'lish bor, uda yordam berishim kerak. Hozir uy tomondan qiynalib turman, o'sha kreditini to'lash 1 milliondan foizini o'zini to'layapman hozir. Iyuldan boshlab уже asosiy summasi ham qo'shiladi 1 million 700 bo'ladi. Men uchun endi og'ir narsa. Ota-onam ham ishlashyapti endi, adam qorol bo'lib ishlaydi. Onam bog'chada ishlaydi, ularni ham ikkita farzand bor. Ukam ham endi uylangan, hozir u Domrotda qolgan. Mendan keyin ukam. Alohida Sergeliga chiqib ketdim. Turish qiynalish, qiynalib turman deb to'lashga. Shu tomondan muammo. Agar banksiga keladigan bo'lsa, shu donor tomonidan bizga qiyinchiliklar o'tiribdi endi. Militsiyalar kelib topshirib ketishdi yaqinda. Endi baribir kasal ko'p bo'lganiga kasalligi ham yetmayaptida qon. Menga iloji bo'lsa donorlar ham ko'payib qarashib tursa yaxshi bo'lardi.